Odam bosh bo'lishi kerak. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lmasa agar, bu oila otbozor bo'ladi. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lishi kerak. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lmasa agar, bu oila otbozor bo'ladi. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lishi kerak. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lmasa agar, bu oila otbozor bo'ladi. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lishi kerak. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lmasa agar, bu oila otbozor bo'ladi. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lishi kerak. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lmasa agar, bu oila otbozor bo'ladi. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lishi kerak. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lmasa agar, bu oila otbozor bo'ladi. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lishi kerak. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lmasa agar, bu oila otbozor bo'ladi. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lishi kerak. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lmasa agar, bu oila otbozor bo'ladi. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lishi kerak. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lmasa agar, bu oila otbozor bo'ladi. Har qaysi oilada bitta odam bosh bo'lishi kerak.